Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, qadrli qadrdon birodarlarimiz. Hormanglar. Hokimni nazariga tushmoqchi bo'lsangiz yoki bankdan kredit olmoqchi bo'lsangiz, endigi vaqtda og'zingizni tikishga to'g'ri keladi. Videoni ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, bu akamiz o'sha bankdan kredit olmoqchi bo'lganligi va kerakli mutasaddi tashkilotlarga ariza bilan murojaat qilganligi ish bitmagandan keyin oxirida og'zini tikishga majbur bo'lganligini guvohi bo'ldik. Bu video Telegram sahifalarida ko'pgina aylandi. Natija nima bo'ldi? Ertasi kuni Yangiyo'l tumani hokimi zudlik bilan yetib borib, bu masalaga oydinlik kiritib, hokimning bu holdan, bu murojaatidan xabari yo'qligi va o'sha zahoti hal bo'lganligini ko'rishingiz mumkin. Bizda video bor, videoni taqdim qilamiz. Xudo xolasa chaqiram albatta. Nechida? Qaysi oylarda taxminan? Oyda taxminlari ko'ramiz-da, xudo xolasa bo'lsin. Xudo xolasa shu yilda 1-oktyabr ustozlar bayramigacha to'y qilamiz. Bo'ladimi? To'yxonasi mendan. Aytgan joyimda to'yxonasi mendan 100% tekin. Men shu qo'ylarmi hozir? Mana qavozni qoldim. Kerak bo'lsa hokim o'sha yigit uylanmoqchi bo'lganligi uchun kredit olib uylanaman degan masalani o'rtaga tashlagan. Hokim to'yxona o'zidan ekanligini ham va'da qilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, demak biz bankerlardan ishimiz bitishligi uchun, kerakli tashkilotlardan ishimiz bitish uchun og'zimizni tikishimiz yoki ustimizga olov qo'yishimiz kerakmi? Qiziq savollar. Qiziq savollarga qiziq javoblar juda ham ko'p. Men o'zim, ya'ni shaxsan o'zim bilaman, hozirgi kunda hokim yordamchilari degan lavozimlar tashkil qilingan. Ular ayrim hokim yordamchilarining ham videolarini ko'rdik. Stolda oyog'ini ustiga qo'yib naftga cho'tiribdi ayrimlari. Ayrimlari esa hattoki 1000 so'mni o'rniga 100 ming so'm, 100 ming so'mni o'rniga 1000 so'm yozadigan hokim yordamchilari bor. Bular muborakda. Mening o'zim yaqin tanishlarim ham bankdan kredit olish masalasi bo'yicha 1 yildan ziyod yugurishganligi ayni haqiqat. Nimaga bankdan pullar olish muammo, kreditlar olish muammo, davlatdan olinadigan pul bankning, bankerning kissasidan berilmaydi-ku? Kamiga davlatdan beriladigan pul hech qachon xalqning bo'yniga qop ketmagan. Har doim qaytarib berishgan, bu bor haqiqat. Kimdir davlatdan pul olib qochib ketdi degan gapni eshitgansizmi? Unaqasi bo'lmagan. Lekin qaysidir rahbarlar, ayrim bir rahbarlar deya qolaylik, davlatning pulini yeb qochib ketganligi, bu bor haqiqat. Lekin qaysi qora xalq misol davlatning pulini bankdan pul olib qochib ketganligi haqida, lekin men hali hanuzgacha balki eshitmaganman, balki bordir. Lekin baribir davlat o'zining pulini to'latadi. Shunday ekan, xalqimizga prezidentimiz aytgandek imkon qadar yordam berish keraklik, bir paytning o'zida xalq, fuqarolar va rahbarlar o'rtasidagi bunaqa munosabatlar qay darajada bo'lishi kerak degan savollarni dunyoga keltirib qo'ygan. Eng qizig'i boshqa narsada. Bu akamiz og'zini tikishi bilan muammolari hal bo'la qoldi. Endi biz ham muammolarimizni, xalqimiz muammolarini hal qilish uchun og'zini tikish kerakmi? Buni o'zingiz ko'rib bildingiz. Videoni tomosha qilishingiz mumkin aziz do'stlar. Kommentariyada albatta o'zingizni, fikringizni qoldirishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.